Брэндон Шауп, Хабиб ва Флойд жанги хеч качан болмайды. UFC собык жанчса, айны дамда тахлилчи сфатта фаалият юртеяткен Брэндон Шауп россиялик UFC чемпиона, Хабиб Нурмагомедовнинг бокс бойча собык жахон чемпиона, Флойд Мейвезер билан жанги хеч качан болмаслиги хақида маълум қилди. Бу гап сўзларни қўйинг, бу жанг хеч качан болмайды. Hech qachon. Nega deysizmi? Javob oddiy. Xabib zarbdor emas, dedi Shaub. Eslatib o'tamiz, avvalroq Mayweather Xabib Nurmagomedov va Conor McGregor bilan 2019-yilda jang qilishini ma'lum qilgandi. Boshqa shaharda turib qanday bizdan telefon sotib olsa bo'ladi? Men sizlarga hozir oddiy yo'li bilan tushuntirib beraman amaliy holatda. Hozir men sizlarga Moskva Sankt-Peterburgdan boshqa shahardagilar qanday qilib pochta orqali telefon zakaz qilishi mumkinligi haqida amaliy tarzda ko'rsatib beraman. Ya'ni oldin bizdan zakaz qilgan akalarimizni WhatsApp orqali qanday amalga oshirilganligini pochta orqali zakazlar. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Men akamiz WhatsAppdan yozgan, birinchi bo'lib yozgan. Gaplashgan vaqtim 20-sentabr kuni gaplashgan ekanmiz. Xo'p, men ketdi uyaga, mana akamizga men aytdim. Aka 15 000 dan 14 800 euro bo'lar ekan. Va akamizga mana pasport tashlagan, mana o'zining registratsiyasini tashlagan, ya'ni turar joyini. Agar turar joyingiz bo'lmasa, registratsiyangizda просто yozib qo'yasiz, точный адресіңіз. Akamiz turar joyi registratsiyadagi joy, mana registratsiyasini tashlagan bizga va pasportdan rasmga olib tashlagan, ya'ni pasportini. Va mana qarang, любой shaharda, ya'ni siz oldingizda bir ostanovka atrofida pochta bo'ladi, Rossiya pochtasi. Xuddi shunaqa mana yozib qo'ygan mana akamiz. Adelina pochta sivas mana nechidan-nechigacha ishlashi hamma narsasi va bu yerda pochtada mana bu indeks yozib qo'yilgan. Mana misol uchun indeks 1754 00 mana. Mash pochta haqqi bo'ladi, pochtasi bo'ladi. Va nima yana nima jo'natdilar? Xuddi shu narsalar mana yozganlar. Mana bilo'r hammasini tashlab qo'ydim. Lazim bo'lsa sal iltimosdan ertaroq chiqarib yuboring. Mana yozganlar bilo'r rangi qora bo'lsa, ikkita ikkalasi ham iltimos stiklo podarka degan edingiz, o'shani old plus olaman deganda deb yozdilar. Va mana assalomu alaykum, bilo'r yaxshimisiz? Men saytlar. Mana rasmlar sizga tashlab qo'yganman. Ikrom aka so'rayapti, shuni upgrade qilib bering shunga. Men qandaydir siz saytingizda sketchat qila olmayman. Mana va polichit qildi mana. O'zingiz ko'rdingiz. Hurmatli Abu Sahi, bu videosini ekranda ko'rishingiz mumkin. Mana katta qilib. 3 kun oldin telefon zakaz qilgan. Mana 3 kun deganda pochtamiz yetib keldi. Nasib qilsa mana hozir ochamiz. Akamiz o'zi jo'natyapti bizga. Pochtani ochdim mana. Chapchi pakovka bo'ldi. Va mana keyin yozib qoldirgan ekanmiz pochtadan olgandan keyin. Bilol mana telefonlarni qabul qilib oldik. Sizga kattakon rahmat. Ko'rdim, rahmat qo'yilgan ekan bu 6 plusga. Video degandingiz, mana videoni ham yubordik. Videoni ko'rgan bo'lsangiz bo'ladimi, normal bo'libdimi? Hamma video. Mana akamiz o'zi ikkita telefon zakaz qilgan birdaniga va mana 3 kun ichida yetib boribdi akamizga. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Abu Sahida ko'rishguncha salomat bo'ling.